karrali bo'lib qolishidan ha demak bu turkumdagi sonlar masalani qanoatlantirmaydi deb biz masalani boshqa hollarni ko'rishga harakat qilishimiz zarur edi bu yerda esa mana mana bunday holat paydo bo'lyapti va xulosa qilishimizga xalaqit beryapti bu yerda tub sonlarni haqidagi masalalarda bir g'oyani aytib o'tish lozim bo'ladi odatda tub sonlar haqidagi masalalarda bu albatta og'zaki maslahat masalaning yechimini tanlab topishga harakat qiling masalan odatda o'sha kichkina tub sonlardan ikki uch besh yetti masalan shu sonlardan qaysi biri masala shartini qanoatlantiradi bu yerda de, demak p ikkini olib borib qo'yadigan bo'lsangiz keyingi ya'ni olti p kvadrat plus bir soni yigirma beshga teng bo'lib qoladida masala shartini demak qanoatlantirmaydi uchni tekshiradigan bo'lsak mana uchni u holda yana o'sha olti ko'paytirilgan olti p kvadrat plyus bir ko'rinishidagi son ahamiyat bersak demak masala shartn qanatlantirmaydi yani beshga bo'linib qolyapti beshni qo'yadigan bo'lsak va masala to'liq yechimga o'sha yechimini qanoatlantirishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi mana bu yerda mana bir yuz kan, bir olti ko'paygan beshni kvadrati plyus bir esa mana bir yuz ellik bir bu ikkita son tekshirishimiz mumkin demak ikkalasi ham tub son hisoblanadi demak masalaning javobi beshga teng xo'sh buni qanday qilib boshqa yechim yo'qligini yoki o'sha shu yechimga kelish mumkinligini ko'rsatamiz bunda ushbu mana tanlash yo'li bilan topilgandan keyin demak masala besh degan javob borligini bilamiz va tub sonlarni har doim ham olti en plyus bir ko'rinishida yozish mumkin yoki olti n minus bir ko'rinishida yozish mumkin degan qat'iy bir tartib yoki har doim shunday qilinsin degan majburiyat yo'q albatta tub sonlarni o'z navbatida demak besh k besh k plyus minus bir va besh k plyus minus ikki ko'rinishda ham tasvirlash mumkin bu yerda bitta narsani aytib o'tish joiz bu yerdagi de, demak mana besh k ko'rinishdagi tub sonlar yagona qiymat qabul qiladi ya'ni u ham bo'lsa mana faqatgina beshni qabul qiladi chunki beshga bo'linadigan yagona tub son bu besh boshqa k ko'rinishdagi sonlar bu ular demak tub son hisoblanmaydi qolgan mana besh ka plyus minus bir bizga ma'lumki besh ka plyus bir va besh ka plyus to'rt degan bilan ekvivalent ko'rinishdagi sonlar bilan besh ka plyus ikki esa beshka besh ka plyus ikki va besh ka plyus uch bu demak o'tgan mavzuda qoldiq i̇şte bo'lishda biz bu manfiy qoldiq tushunchasiga to'xtalib o'tgan edik keling bularni demak birma bir, bir tahlil qilamiz dastlab beshka plyus minus bir ko'rinishdagi sonni oladigan bo'lsak bu yerda demak to'rt ko'paytirilgan besh k plyus minus birni kvadrati plyus bir ushbu ka, yozuvdagi qovuzlarni ochadigan bo'lsak yuz k kvadrat plyus minus qirq k plyus besh ya'ni bu yerda demak har bir qo'shiluvchini beshga karrali ekanligidan ifodani beshga karrali ekanligi kelib chiqadi va bu masala shartiga zid ya'ni bu beshga karrali son murakkab son hisoblanadi ikkinchisi p barobar besh k plyus minus ikki bu holda buni ikkinchi olti p kva p kvadrat, kvadrat plyus bir ifodaga joylashtirsak bu yozuvni soddalashtiradigan bo'lsak bir yuz ellik k kvadrat plyus minus bir yuz yigirma k plyus yigirma besh ahamiyat bersak bu yerda ham barcha qo'shiluvchilarni oldidagi koeffitsientlar beshga karrali sonlar bu ham beshga bo'linadi shu boisdan demak pening bo'lishi mumkin bo'lgan ushbu ko'rinishlari chunki tub sonni besh ka plyusyoki e, yani ördekide, besh ka plyus minus ko'rinishida tasvirlash mumkin ekanligidan to'rtta hom ya'ni bu yerda ikkita bu yerda ikkitaan ko'rinishdagilarni masala shartini qanoatlantirmasligi kelib chiqadi va yagona beshka ko'rinishdagi tub sonlar bu esa yuqorida izohini berdik faqatgina besh soni masalani qanoatlantirishi mumkin degan xulosa yasaladi biz esa p teng besh holini haqiqatda masala shartini qanoatlantirishini demak ko'rib chiqqandik shu boisdan p tub sonni qiymati demak beshga teng <laughs>